Niye çıkardın sonra onu? Yigirma beşinchi soat ko'rsatuvi orqali berilayotgan lavhalarimiz orqali xatoliklarni takrorlamaslik va qabih ishlarga qo'l urishdan tiyilishga undashni maqsad qilganmiz. Bugungi dasturimizda mast ayol avtomashina boshqardi. Spirtli ichimlik iste'mol qilgan haydovchi tibbiy tekshiruvdan bosh tortdi. Mastlik yo'l transport hodisasiga sabab bo'ldi. Ayrim cheklovlar bekor bo'ldi, lekin karantin tugagani yo'q. Chilimdonlarni mijozlar olib kelganmi? Kompyuter markazidagi o'spirinlar. Qoida buzarlik bir inson hayotiga zomin bo'ldi. Sirdaryoda marixuana ushlandi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Toshkent shahri ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida kundalik sodir etilayotgan qoida buzarliklar va yo'l transport hodisalari doimiy tarzda tahlil etilib, tegishli chora-tadbirlar ko'rib borilmoqda. Yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan muntazam ravishda o'tkazilayotgan reydlar ham o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Yo'l patrul xizmati inspektorlari olib borayotgan reydlar davomida transport vositasini spirtli ichimlikdan mast bo'lgan holda boshqarib kelayotgan haydovchilar aniqlanmoqda. Ularga nisbatan qonunda ko'zda tutilgan ma'muriy choralar ko'rilmoqda. Barcha Shirakayev haydovchini aniqlanishi bu taxminan shuncha yo'l transport hodisasining oldini olish bilan barobar ekanini tasavvur eta olsak, natijalar salmoqi yanada oydinlashadi. Tadbirlarda ma'lum bo'lmoqdaki, ayollar ham mast holda boshqaruvga o'tirishni odat qilmoqda. Ana shundaylardan biri Cobalt rusumli transport vositasini boshqarib kelayotganida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilib, qonuniy chora ko'rish uchun bayonnoma rasmiylashtirildi va avtomashina jarima maydoniga keltirildi. O'tkazilgan maxsus reyd tadbirida Yashnobod tumani Aviasozlar ko'chasida Cobalt rusumli avtoulovni to'xtatdik. Avtoulov rulida ayol kishi o'tirganligi ma'lum bo'ldi. Hujjatlarni tekshirish mobaynida ayol kishidan spirtli ichimlik hidi anqib keldi. Shu sababdan fuqaroni bizga tibbiy ko'rikka taklif qildik. Fuqaro tibbiy ko'rikka bormasligini bizga ma'lum qildi. Shundan so'ng fuqaro o'z xohishi bilan holat bo'yicha bizga tushuntirish xatida bayon qildi bo'lgan holatda. Biz unga 136 bandiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtoulov va vaqtinchalik jarima maydoniga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib qo'ydik. Hozirda qolgan holatlar bo'yicha hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. Transport vositasini mast holda boshqarishning salbiy oqibatlari to'g'risida juda ko'p gapirilgan, lekin shunday bo'lsa-da mas'uliyatni his qilmaydigan, o'zi va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'yadigan haydovchilarning borligi achinarlidir. Uchtepa tumanida xizmat olib borayotgan xodimlar Cobalt rusumli transport vositasini tekshirishganida haydovchining spirtli ichimlik iste'mol qilgani aniqlandi. Inspektorlar uni tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun tibbiyot muassasasiga olib bordi, lekin haydovchi tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortdi. Bu haqda xolislar ishtirokida bayonnoma rasmiylashtirildi. Tepasimdan ikkinchi navbatdagi xizmatga jalb qilingan vaqtimda tungi navbatda Cobalt rusumli avtoulovni to'xtatib tekshirilganda haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganlikda gumonlanib tibbiy ko'rikka olib kelindi. Tibbiy ko'rikdan o'tishdan bosh tortdi, avtoulovning kalitini taqdim qilishdan ham bosh tortdi. Avtoulovni vaqtinchalik jarima maydoniga maxsus mashina evakuatoriga yuborib yubordi. Sergeli tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ham spirtli ichimlik iste'mol qilishning ayanchli oqibatlaridan biridir. Haydovchi shunchalik mastki, nima qilib qo'yganini ham eslay olmaydi. 700-500 dan chiqamiz. Shunaqa bo'lib bilmayman.
Kaçan işteyiz soğan, ne için işteyiz? Bugün işteyiz mi? Maşını başkarıştan aldı işteyiz, değil mi? Tuğruyan günge bağırdız, bir adamı başka mesele buldum. Bir de o anakana bizim işteyiz. Yol, kaysa joyda bugün bize kurs verir misin? Maşı kısmında başlıyor, İslam ise. Turunuz başladınız mı? Turun. Urganiz bildiniz mi adam mı? Yok, bilmem. Bilmem ne oldu da. Karşı başkan ne fakat yaşayayım? Kaçan bildiniz bana? Bizden eşit olsun mu ya? Bizden kim başlarsa bizden onu bildiniz mi? Şuna kola tutup organizde. Yok. İçki işler bölümüne var kendiniz. Sizge şu kodum içki işler düşündürüyor musunuz? Bugün. Bugün. Kim? Kim? Kim yaptığını? Bugün içten. Sıkılırlar. Başka. Yo'l transport hodisasiga guvoh bo'lganlar birinchi navbatda jabrlangan piyodaga yordam ko'rsatishganini bildirishdi. Odam urgan ko'zi tushdi. Yo'llik piyodaga o'tib, birinchi yordam ko'rsatdi. Ovozni boshlashni so'rab. Tez yordam mashinasiga ovoz berdi. Voqea sodir bo'lgan joyga yetib kelgan mutasaddilar holatni o'rgangach, fuqarolar bilan muhokama yig'ilishi o'tkazdilar. Saat tahmini 21:00'larda Tergöy Tümanı, Yangi Tergöy Köçesi'nde Karzinke karşısında yol transportu hazırladı böyle yaptı. Yine bu yerde hazır bana körüktür geldik. Yer ağaçta yol da uçuş joyu var. Haydi uçu Lasetti transport vasıtasının başkanı filiyatı yoldan umumu var yaptı. Sebabı, umumu var sebabı. Birinciden haydi uçu haydovchi birinchi ichimdagi ichgan to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ikkinchisi bu yerda piyodani ham aybi bor, sababi mana shu yerda yer osti yo'l o'tish joyida o'tmasdan turib, mana shu yerda katta yo'lni kesib o'tayotgan paytda tartibga solinmagan chorrahalardan kesib o'tayotgan paytda shunaqangi hodisa sodir bo'ldi. Holat yuzasidan surishtiruv ishlari o'tkazilib, aybdorga nisbatan qonuniy chora ko'rish ta'minlanadi. Bugungi kunda dunyoning qator mamlakatlarida koronavirus bilan bog'liq vaziyatning keskinlashuvi natijasida karantin hattoki ijtimoiy va iqtisodiy sohalar faoliyatini to'xtatish kabi cheklovlar hamon davom etmoqda. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasini tarqalishini oldini olish uchun sanitariya epidemiologik qoidalarga qat'iy rioya etgan va epidemiologik barqarorlikni ta'minlash borasida erishilgan vaziyatni bardavom bo'lishi uchun shaxsiy mas'uliyatni oshirgan holda ayrim yo'nalishlar uchun taqiqlarni bosqichma-bosqich yumshatmoqda. Respublika maxsus komissiyasining umumiy ovqatlanish korxonalari va ko'ngilochar obyektlar tomonidan soat 8:00 dan 23:00 gacha bo'lgan davrda faoliyat yuritish bilan bog'liq bo'lgan cheklovlar bekor qilingani ham navbatdagi qadamlardan biridir. Bu turdagi tadbirkorlik subyektlariga Vazirlar Mahkamasining tungi vaqtda faoliyat yurituvchi umumiy ovqatlanish korxonalari va ko'ngilochar obyektlarda jamoat xavfsizligini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida 2019-yil 24-iyuldagi 624-son qarori talablari doirasida faoliyatni tashkil etilishiga ruxsat berildi. Lekin faoliyatni karantin talablari asosida tashkil etish, taqiqlangan xizmat turlaridan vaqtincha foydalanmaslik asosiy shartlardan biridir. Afsuski, ayrim tadbirkorlik subyektlari Toshkent shahar ishlar bosh boshqarmasi karantin guruhi tomonidan o'rganilganida taqiqlangan faoliyat turi bilan shug'ullanayotganlar uchrab qolmoqda. Uchtepa tumanida o'tkazilgan reydda million tungi klubiga kirib borilganida mijozlarga qalyan, chilim tarqatilayotgani ma'lum bo'ldi. Maskan mutasaddisining gaplariga ko'ra, bu haqda uni hech kim ogohlantirmagan emish. Siz hozir ishlatdingiz, bu kim bitdi? Birgacha belgilanganingizda prezident nomingizga, lekin mana qalyaningizni klublarni qasini ko'chirishni to'xtatishingiz kerak bo'lmasa. Nima to'xtatish? Qalyaningizni undan qo'yishingiz kerak, aka. Mumkin emas. Masalan, nechta o'zlar g'umrodi qatlidan kelgan bo'lsa, mana hozir sizdan birinchi marta eshitdim. Oka sizga qalam qo'yib. Endi eshitasiz hozir. Ha, hozir. Qanchadan beri tadbirkorsiz? Men o'zim bir xat buzdani o'qiganimki, men buzni arendadim. Qanchadan beri yurib o'zasiz? Oxir-oqibat kalyan xonalar faoliyati va chilim kalyan tarqatish mumkin emasligidan xabardor ekanligini bildirgan mutasaddiga chora ko'rish uchun profilaktika inspektori jalb etildi. Yeah.
Dasturimiz davomida chilimdonlarni mijozlar olib kelganmi? Kompyuter markazidagi o'spirinlar. Qoida buzarlik bir inson hayotiga zomin bo'ldi. Sirdaryoda marixuana ushlandi. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Uchtepa tumanida faoliyat ko'rsatayotgan Gold klubda ham kalyan tarqatilayotgani aniqlandi. Ko'rinib turganidek, har bir stol oldida chilimdonlar qo'yilgan. Mijozlar uni o'zlari bilan olib kelmagan. Aksincha, muassasa kalyan tayyorlab, mijozga o'tkazmoqda. Yosh, endigina mo'ylabi sabzi urgan o'spirinlar tutun purkab o'tiribdi. Narroqdagi stolda esa yosh ayol qizlar, o'zini hali tungi klubga mutasaddi, hali mutasaddi emas deb karantin guruhi a'zolariga e'tiroz bildirayotgan bu fuqaro va boshqa xizmatdagilar ham tibbiy niqob taqishni unutishgan. Umumiy ovqatlanish shaklida faoliyat ko'rsatishi kerak bo'lgan ko'ngilochar maskanlarga qo'yilgan sanitariya gigiyena qoidalari bajarilmayapti. Kalyan tarqatilayotgani haqidagi dalillarni inkor etishga urinayotgan mutasaddi chilimdonlar shunchaki turganini bildirib, o'zini javobgarlikdan soqit qilmoqchi bo'ldi. Mana men gapiraman aka, soat 11 bo'lyapti, taqlamiz yo'q. Shuncha shotlar olib sega, endi chiqaramiz, ish quflayapmiz. Sizlar o'zingiz kelyapsizlar, mana 11 da kirib kelyapsizlar. Endi kinetlar chiqaryapmiz. Mashinasidan emin chiqaring televizordagi. Kalyan nimaga ishlatdi? Kalyan ishlagan yo'q aka. Nima bo'ldi? Eshikni ochvoring. Aniqlangan holat yuzasidan xususan chilim kalyan tarqatish, shuningdek tegishli tartibda ruxsatnoma olmasdan diskoteka o'tkazish, DJ xizmati ko'rsatish yuzasidan bayonnoma rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun vakolatli idoralar ixtiyoriga topshiriladigan bo'ldi. O'tgan yilning 1-dekabrdan kompyuter o'yinlari markazlari faoliyatiga ruxsat berilgandi, lekin bunda kompyuter o'yinlari markazlari faoliyatida quyidagi sanitariya epidemiologik qoidalarga qat'iy rioya qilinishi belgilab qo'yilgan. Fuqarolarni alohida, bir-biridan ajratilgan holda stollar oralig'ida ijtimoiy masofani ta'minlagan holda joylashtirish, xodimlarning tibbiy niqob va tibbiy qo'lqoplardan foydalanishi, ijtimoiy masofani saqlashi, har bir fuqaroning tana haroratini o'lchab 37 gradusdan va undan yuqori bo'lgan infeksiya alomatlari mavjud holatda hamda tibbiy niqobda bo'lmagan hollarda obyektga kiritmaslik choralarini ko'rish, har bir mijozdan keyin stol va boshqa jihozlarning yuza qismini dezinfeksion vositalar bilan tozalash kabi sanitariya talablariga rioya qilish. Toshkent shahar Yashnobod tumanida o'tkazilgan reyd tadbirlarida tungi soat 24 dan keyin faoliyat ko'rsatayotgan aniqlangan kompyuter o'yinlari markazida esa yuqoridagi talablar deyarli bajarilmayapti. Buning ustiga yarim tundan og'gan bo'lsa-da o'spirin yoshlarning kompyuter o'ynab o'tirishlariga sharoit yaratib berilgan. Maskan mutasaddisiga chora ko'rish va mijozlarning shaxsiga aniqlik kiritish uchun barchasi ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Yashnobod tumaniga tungi xizmatga jalb qildik. Xizmatimiz davomida Aviyosozlar ko'chasi Private Inspector PlayStation Cafe bar ishlayotganini bizga yordamga chaqirdi. Shundan so'ng PlayStation bar kafe borganimizdan keyin voyaga yetmagan shaxslar karantin qoidalarini buzganligini ko'rib, ularni ichki ishlar birinchi sonli IIBga olib topshirdik. Xizmat faoliyatimizni davom ettiramiz. Yo'llarda qoidalarga amal qilish, tezlikni oshirmaslik haqida tushunchalar berib, necha insonlarni xavfdan ogoh etgan, sodir bo'lishi muqarrar ko'ngilsizliklardan saqlab qolishga intilgan bir inson yo'l transport hodisasi oqibatida hayotdan barvaqt ko'z yumdi. Ushbu xabar hamkasblari, oilasi, yaqinlari, uni tanigan, bilganlarni karaxt holga tushirdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida yo'l patrul xizmati inspektori vazifasida ishlab kelayotgan 1988-yilda Jalaquduq tumanida tug'ilgan 2 nafar farzandning otasi Elyorbek Sobirov joriy yilning 28-yanvar kuni soat taxminan 16:00 Andijon shahar Amir Temur shoh ko'chasida xizmat vazifasini o'tayotgan edi.
Baliqchi tumani Xo'jaobod mahallasida yashovchi Damas haydovchisi avtomobilni boshqarib ketayotib, oldinda harakatlanayotgan transport vositasini o'ng tomonidan quvib o'tayotgan vaqtda xizmat xodimini urib yuborgan. Yo'l transport hodisasi jarohatlari bilan Andijon viloyati Respublika shoshilinch tibbiy yordam markazi Andijon filiali jonlantirish bo'limiga yotqizilgan inspektor ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan olgan tan jarohatlari tufayli vafot etdi. Xizmat davrida halok bo'lgan vatan himoyachisini safdoshlari, quroldoshlari hurmat bajo keltirgan holda uni so'nggi manzilga kuzatdilar. Mana chiqib ketgan, buvamdan duolar olib, har kungi holatda. Ehtimol ishga shoshilib chiqib ketardi, buvamdan duo olib chiqib ketgan. Daftarlarim bor, daftarlar jo'natdim dedi. Narsa jo'natdim dedi. Daftarlaringizni jo'natmadingiz deb 2 yarimlarda telefon qilsam esimdan chiqib qoldi. Hali-ro, ertaroq borishga harakat qilaman, shunda olib boraman dedi. 2 yarimida shunda. Bir haydovchining qoidalarga amal qilmasligi bir insonni oramizdan olib ketdi. Qoidalarni pisand qilmaslik, tezlikni oshirish mana shunday halokatlarga sabab bo'lmoqda. Uning ortidan esa begunoh insonlar jarohat olmoqda, mayib majruh bo'lib qolmoqda yoki hayotdan ko'z yummoqda. Oqla! Otoch! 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 Yilning 26-yanvar kuni soat 19:30larda Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan Sirdaryo yo'l patrul xizmati maskanida 39 yoshli fuqaro boshqaruvda bo'lgan Cobalt rusumli transport vositasi to'xtatilib, tekshirildi. Uning rul chambaragi ostki qismida 117 dona gugurt qutisi va 2 dona qog'oz bo'laklariga joylashtirilgan o'tsimon modda borligi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirib olingan. Sudga oid kimyoviy ekspertizaning xulosasida olingan o'simlik moddalari tarkibida faol giyohvandlik modda bo'lib, marixuana deb atalishi va umumiy og'irligi 437.161 gramni tashkil qilishi ko'rsatilgan. Ushbu holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari davomida ayblov e'lon qilinib, kelgusida jinoiy faoliyatiga chek qo'yish uchun qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Samarqand shahrining Gagarin ko'chasidagi chorrahada avtobuslar ishtirokida ro'y bergan yo'l transport hodisasi yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda bahs va munozaralarga boy bo'lgan turli ma'lumotlar tarqaldi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan olib borilgan surishtiruvlarga asosan ichki ishlar boshqarmasi situatsion markazdagi kuzatuv kameralarining arxiv fondi o'rganilib, mazkur to'qnashuvning asosiy sababchisi aniqlandi. Qonunlarga hurmatsizlik ifodasi sifatida svetoforning qizil chirog'i ishorasiga bo'ysunmay katta chorrahani kesib chiqqan Lacetti avtomashinasi haydovchisi boshqa yo'l harakati ishtirokchilariga xalaqit berishi natijasida bir nechta avtobus, yengil transport vositalariga shikast yetdi. Eng e'tiborlisi Lacetti haydovchisi voqea joyidan qochib qolgan. Xayriyatki avtobuslar ichida yo'lovchilar bo'lmagan. Belgilangan tartib va me'yorlarni buzib, bir necha qoida buzarliklarni sodir etgan haydovchi aniqlandi va unga nisbatan qonunda belgilangan tartibda jazo choralari ko'rildi. Sodir etilgan huquq buzarliklar, jinoyatlar tafsilotlari bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi orqali tanishdingiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'ngilsiz holatlarning aksariyatini oldini olish mumkin edi. Faqat e'tiborsizlik, loqaydlik tushovi kimdir javobgar, yana kimdir jabrdiyda bo'lib qolishiga sababchi bo'ldi. E'tiborli bo'lsak, oilada farzandlar tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanib, atrofda bo'layotgan voqea hodisalarga faol fuqarolik munosabatimizni bildirsak, jamiyatdagi illatlardan tezroq qutulish imkoniyatini qo'lga
qo'lga kiritamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, xulosa qiling va uning ishtirokchisi bo'lib qolishdan saqlaning. Ko'rsatuvimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda hamda Instagramdagi sahifamiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.